Hurmatli teletomoshabinlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilab, quvnoq va samimiy omonomon dasturini davom ettiramiz. Bizga oshno bo'lganingizdan, bizni mehr bilan, sadoqat bilan tomosha qilayotganingizdan ishoning nihoyatda xursandmiz. Mana shunday o'zaro mehr muhabbatimiz ziyoda bo'laversin. Bizni baxtimizga sizga qadrbaland muxlislarimiz doimo omon bo'lsin. Ana endi San'atxon, biz navbatdagi mehmonimizni ko'p kuttirmaymiz. Ular bizning ustozimiz, sevimli, mehribon ustozimiz. Har ko'rganimizda yuzimizga tabassum yuguradigan oliy toifali diktor Maqsuda xonim Qoratoyevani qarshi olamiz. Kutib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Keling ustoz, salomatmisiz? Yaxshi keldingizmi? O'rintirib qo'ymadingmi? Xursand bo'ldik. Assalomu alaykum. Rahmat, mana ko'rganimdan xursandman. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat. Xonadonlar tinchmi? Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Nabiralar katta bo'lyaptimi opa? Ha, Xudoga shukr, ancha katta qilib qo'ydik. O'zingizlar tinchmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Biz uydagilarimiz, ayniqsa onajonim doim sizni so'rab turadilar. Sog' bo'ling. Rahmat, mendan salom aytasiz uydagilarga. Shu ayol deydi. Nima deydi? Televideniyada ham shunaqa mehribon, yuzlari ochiq, chehra bilan chiqardilar. Hayotda ham shunaqa bo'lsa kerak. Albatta shunaqa deyman-da, mehribon. Iloyo mana shunday mehriga ko'z tegmasin maqsad opa. Rahmat. Biz bolalik davrlarimiz sizlarni ko'rib katta bo'lganmiz. Mana shu sohaga ham qiziqishimizga, mana shu sohada o'zimizni yo'nalishimizni topishimizga ham sizlardan olgan o'sha kichkinagina bo'lsa-da darslarimiz va sizlarni o'g'itlaringiz bizga as qotgan. Buning uchun sizga mana fursat topildi, katta rahmat deyman. Avvallari televideniyada suxandon bo'lib ekranda ko'rinish juda ham qiyin edi. Buni ko'pchilik bot-bot ta'kidlaydi. Siz qanday kirib kelgansiz bu sohaga? Men ham o'sha televideniyaga, suxandonlik sohasiga kirib kelishim juda qiziq bo'lgan. Men Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika institutini hozirgi pedagogika universitetidan tugatib, Chirchiq shahrida o'rta maktabda ishlay boshlaganman. Bir kuni televizor ko'rib o'tirsak, o'sha diktorlar tanlovi e'lon qilindi. Oila a'zolarimiz davrasidanmiz, sekingina ko'nglimga tugib qo'ydim. Men ham bir borib ko'rsam-chi o'sha tanlovga deb. Necha yoshdasiz o'shanda? O'shanda 21 yosh edim. Keyin bir kuni endi Chirchiqdan Toshkentga kelishga biror sabab bo'lish kerak. Bir kun shunday bo'ldiki, o'quvchilarimga qanaqadir darslik kerak bo'lib qoldi. U darslik Toshkentda, faqat Toshkentda bor deyishdi. Shundan Toshkentga keldimda, aylanib yurib, televideniya oldan chiqib qoldim. Men aytdim, voy dedim, diktorlar tanlovi e'lon qilinganida bir kirib ko'raychi dedim. Mandan nima ketdi deb. Shunda kirsam na qabulda, ha, biz tanlovga yozyapmiz deyishdi. O'sha yozib olishdi, mani manzillarimni yozib olishdi. O'zimiz taklifnoma yuboramiz deyishdi. Xo'p, dedimda chiqib ketdim. Uncha ishonqiramay chiqib ketdim. Keyin chamasi bir oyla vaqt o'tgandan keyin bir kun ishdan uyga kelsam, ukam Furqat kichkinagina taklifnomani qo'limga tutqizdi. Bundoq qarasam, shu sizni palon kuni diktorlar tanloviga taklif qilamiz degan taklifnoma. Ukamga aytdim, voy Furqat, hech kimga aytmagin dedim. Xo'p dedi. Shu bilan o'sha tanlov kuni aksiga olib, maktabda 6 soat darsim bor. Ustoz, mana shu joyda suhbatimizni to'xtatib, tanaffus e'lon qilamiz, chunki hozir mening yurtimda navbat reklama deydi. Hurmatli teletomoshabinlar, omonomon dasturi davom etadi. Bizning bugungi mehmonimiz biz kutgan va biz yaxshi ko'rgan ustozimiz Maqsuda Qoratoyeva bo'ladilar. Maqsuda opa, zerikmayapsizmi? Yo'q. Hammasi yaxshimi? Hammasi yaxshi. Juda yaxshi. Juda yaxshi kayfiyatda o'tiribman. Rahmat. Samimiy suhbatda demak davom etamiz. Kechasi bilan shunaqa mijo qoqmay uxlamay chiqdim. Ertaga maktabdan ruxsat berarmikan, berisharmikan, 6 soat darsim bor deb. Keyin ertalabdan baxtliroq maktabga keldimda shu maktab direktorimiz Ahmad aka rahmatli juda bir ajoyib inson edilar. Shunda Ahmad akamlarga haligini berdim qo'llariga. Tanlovga boraman, u bo'yam deb o'tirmadimda taklifnomani qo'llariga berdim. Shundan o'qib ko'rdilar-da menga qarab, Maqsuda, darslaring necha soat bugun deb. Voy Ahmad aka, bugun 6 soat darsim bor edi dedim. Mayli, bir amallaymiz, boraverginchi dedilar. Shu bilan qanot yozib, o'sha maktabdanoq Toshkentga yo'l oldim. Kelsam, men televideniyada bitta xonada hamma endi tayyorgarlik qilib o'tirishibdi. Shunda xonaga kirsam, kiyingan chiroyli qizlar, men endi juda oddiyman. Sochlarim bitta qilib o'rilgan,
hayotimda lab bo'yog'i ham surib ko'rmaganman. Bizani paytimizda shu onalarimiz qizlar bo'yansa uyat bo'ladi deyishardi. Faqat qoshimizga o'sma qo'yardik. Kelinlar bo'yanardi. Kelinlar bo'yanadi, uyat bo'ladi qizlar bo'yansa deyishardi. Shundan qarasam endi juda chiroyli qizlar. Maytdim, voy toba, nimaga ham keldim dedim. O'zim sharmanda bo'larmikin men deb ich etim yeb turdimda kirdim. Kirsam o'sha Ubay aka Burxonov ustozimiz, Nasiba opam Qambarova, Galina Melnikova, O'ktam akam Jobirov o'tirishibdi. Ularni ko'rdim, shunaqa hayajonlanib ketdim. Shu bilan menga qarab turishdi-da, rus tilidagi matnlarni berishdi. Uni o'qib beruvdim, rus tilini qayerdan o'zlashtirgansiz deyishdi. Shunaqa deyishsa, qo'shnilarimiz rusda debman. Keyin ular hozir qivarishdi, ishqib dadangizni o'zbek biladi deb. Maytim, ha, adamlar o'zbeklar dedim. Shunda mayli qizim deb hali ko'rishdi, suhbat qilishdi, de mayli qizim, yana taklif qilamiz sizni deb chiqib ketdim xullas. Keyin ikkinchi bosqichga keldim. Yana ham uydagilarga hech narsa aytmaganman, endi uyalaman, nobodo o'xshanib qolsam. Hech narsa demadim. Keyin ikkinchi bosqichga kelsam, juda odam kamayib ketibdi. Taxminan bir 8-tacha odam qopdi. Men aytdim, "Voy, qolganlar qani?" desam, "Yo'q, qolganlar o'tishmadi" deyishdi. "Voy, toba, demak, men o'tgan ekanman birinchi bosqichdan" deb. Shundan ikkinchi bosqichdan o'tdim. Keyin uchinchi bosqichga 3tagina odam qoldik. Shundan uyga borsam, kechqurunda odamlar axborot ko'rib o'tirgan ekanlar. Odamlar rahmatli juda o'qmishli, ziyoli, madaniyatli, ma'naviyatli inson bo'lganlar. Shunda ro'paralarga o'tirib oldimda televizor ovozini sal pastroq qilib, "Ada" dedim. "Men ham yaqinda axborot o'qib qolishim mumkin" dedim. Shunaqa qilsam qarab qoldi nimaga? "Qizim, nima deyapsiz o'zi?" deb. Men aytdim, "Sekin ro'paralarga o'tirib olib, ada, shunaqa tanlovga bordim, ikkita bosqichdan o'tdim. Endi 3-chi bosqich bo'ladi. 3-chi bosqichdan o'tsam, demak, men televideniyada ishlayman" dedim. Qarab turib hayron bo'ldi. "Voy, qizim, shukr" deb kulib qo'ydilar. "Mayli, endi 3-chi bosqichga ham harakat qilib ko'r bo'lmasa" dedilar. Keyin xursand bo'lib ketdim. "Demak, menga ruxsat berishar ekan agar tanlovdan o'tsam" deb. Shundan 3-chi bosqich bo'ldi. Tanlovdan o'tdim. O'ktam akam Jobirov 3 oy efirga tayyorladilar meni. Shunday qilib, shu 78-yinchi yili iyun oyida televideniyaga kelganman. Ustoz, juda ham kamtarin, kam suqum ayolsiz-da, boshqa hamkasblaringiz tez-tez boshqa dasturlarda ko'rinib turishga harakat qilishadi, mehmon sifatida bo'lsa ham yoki faoliyat olib borishadi, lekin siz qanaqadir o'zingizni tortasizmi yoki mana shu tortinchoqlik hissi sizda kuchliroqmi? Voy, san'atxon, mana hozirgi yoshimda ham sezibsiz bu narsani. Yoshligimdan shunaqa edim. Yoshligimdan juda tortinchoq bo'lganman. O'sha televideniyaga kelganimda ham o'ktam akam javob berib bir kun aytganlar: "Masudaxon, siz juda chiroyli qizsiz. Nega hech kulmaysiz?" deb. Keyin sekin kula boshlaganman. Juda samimiy yurganman-da endi hali maktab o'qituvchisidek. Juda jiddiy yurganman. Keyin endi hozirgi dasturlar masalasiga kelsak, lekin taklif qilishganda iloji borishda kelishga harakat qilaman. Men o'zi bittagina farzandim bor. O'sha qizimni uzatganimdan keyin, nabirali bo'lganimdan keyin qizim hali talaba edi. O'sha nabiram boqishimdan ovora bo'ldim. Keyin birin-ketin 3 ta nabirali bo'ldim. Ularni mana Xudoga shukr hozir ancha katta qilib qo'ydim. Hozir endi qizim yana ish boshladi. Nabiralar maktabga kuzatish, kutib olish, bog'chaga olib borish, olib kelish hammasi mening zimmamda. Asosiy mas'uliyat menda. Necha yosh eng kattasi? Eng kattasi 10 yosh. Ikkinchimiz 7 yosh, kichkinamiz 3 yosh. Ularni Xudo xolasi to'ylarini ko'rish nasibda xolasi. Bizga borib xizmat qilish nasibda. Ilohim, ilohim. Maqsad opa endi odam odamga o'xshaydi-da. Mana ko'p ko'cha kuylarda mana shu sohaga endigina kirib kelgan vaqtim kimdir meni Farhod aka Bobojonovga o'xshatdilar o'sha yoshlik yillarida. O'xshab ketar ekansan deb. Kimdir Dilora Umarova sizni onangiz emas, taksilarda shunaqa holatda bo'ldi. Ha, bo'ladi, bo'ladi. Onangiz chiqmay ketdilar televizorga deydilar. Nimaga desam, siz o'rinlarga chiqyapsiz deydilar. Yo, meni onam shifokor, vrachlar desam. Diktor emasmi deydi. Yo, yo deb odamlar o'xshatadi-da. O'xshatadi. Siz o'zingiz bugungi yoshlardan, mana qizlar, singillarimizdan o'zingizga o'xshaganlarni hech kuzatganmisiz? Yurishtirish, ijro, gapirish. Mani yoshligimga o'xshar ekan deb ko'nglingizdan o'tganlar bo'lganmi deyman-da.
şu ism familiyalarını bilmeyman şu kızlarını efirlerde bir korup koyganman lekin. Korganmiz? Ha, korganman. Ha. Olib borish haliga stili deymizmi, imidji? Bor, bor lekin. Bor. Kimlar ular? Familiyalar. Qiziqamanda. Bor, bor. O'sha efirda ham hali 4-oroq o'ta andishali odamlar efirda ham bilinib turadi-ku. Шнакала бар, хандар жан бар, бар. Көріп, күзатып, нұмады дейді, көмілді өтетті бар ма? Фархат әкемге айтқанымды, өмірлері зияда болсын Фархат әкем, баба жанасы. Жүде яқшы инсан. Жүде ям әжайып инсанлар. Жәп, нұмады дейді, танты, халқымызды, шүнді яқшы көрі адыген инсан әкемді білінетті, гәп сөзлерді. Фархат әке, ұстан, текеп айтам Faqat endi bilmadim qanaqa qabul qilasiz. Nima Anvarjon gapiring, gapiring dedilar. Jon berib ana munosabat qiladilar-da. Meni ko'pchilik sizga o'xshatadi. Siz yoshligingiz tilingizga. Ha, ha dedilar. Ajoyib insonlar. Bu endi juda faxr sharaf bizga. Sog' bo'lsinlar. Shunday kasbingda mana shunday e'zozlangan kasbingdan baxt topgan ustozlarni ko'rsa odam Allohga shukr deyman, shu kasbni yaxshi ham etagidan tutibmiz deb. Kam bo'lmayapmiz. Bu juda ulug' kasb. Endi bu kasbda endi bir juda bir omadli insonlarga menimcha nasib qiladi bu kasb. Nasib qilaversin. Yaron akam esimda shu radioda ishlagan kezlarim qo'ng'iroq qilardilar. Bildim ustoz. Qaysi so'zni qanaqa o'qigan? Bildim, bildim. Qani o'qichi deb. Mana shu joyda Urg'unni noto'g'ri qo'yding bolam dedilar. Kechiring ustoz, mani kechiring dedim. Bolalikka, yoshlikka borar ekanmiz. Ha, borar. So'zga nisbatan juda hurmatlari baland edi. Juda ham. Talabchan edi. Juda hurmatlari baland edi. Shunday ustozlar borligi ham yaxshi albatta. Juda yaxshi edi. Ha, efirlarni kuzatib bir kuni bizda shunaqa bo'lardiki, bir oy davomida hamma diktorlarni efirini bitta diktor kuzatardi. Da keyin majlis bo'lardi-da, har bir diktorni endi yutuq kamchiligini aytib berishimiz kerak edi. Bir kuni endi shunday kuzatuvchilardan biri men bo'lib qoldim. Keyin endi O'ktam akam haqida gapirdim, endi ustozmi, yoshmi, hammada fikr bildirishingiz kerak. O'ktam akamlar haqida gapirdim, keyin Davron akamlarga navbat keldi. Davron akam endi yutuqlarini palon ko'rsatib menga yoqdi deb hammasini maqtab gapirdim-da, lekin Davron aka dedim, sizni ham kamchiligingiz bor dedim. Deb yo'talib qoldilar. Menga qarab, "Xo'sh, nima ekan mani kamchiligim?" deb. "Eshitamiz endi, jim o'tiringlar, eshitinglar" deb. Men aytdim, "Davron aka, siz issiq so'zini efirda issuv deb talaffuz qilasiz. Toshkent shevasida" dedim. "Bu issiq" dedim. "Bo'ldi, issiq" dedilar. Shu kuni kechki navbatchiman Davron akam axborot o'qiyaptilar. Axborotni oxirida ob-havo ma'lumoti. Palon-palon viloyatda issiq bo'ladi o'rtoqlar deb qo'yadilar. Palon-palon issiq, palon daraja issiq deb qo'yadi. Issiq so'ziga bir 4-5 marta urg'u berdilar. Keyin bu yoqqa chiqib, qora toyba issiq hamma yoqdi. Shuna qilib qarang, shu Davron akam issiq deb talaffuz qiladigan bo'ldi. Bu oddiygina narsa. Endi masalan boshqa ustozlar, masalan hali senga ham menga aql o'rgatish deyish mumkin edi. Lekin Davron akam yo'q, to'g'ri qabul qilganlar. Sizda ham bir shijoat topilibdi-da. Kuch topganingiz, qarang. Uncha-muncha odam jur'at qila olmaydi. Sizdagi mana shu samimiyatga, oddiylik, kamtaringlikka hech qachon ko'z tegmas. Biz sizni o'rnak olamiz. Rahmat, juda maqtavar deydilar. Rostim bilan siz bu sizni g'oyibona bo'lsa ustoz deb tan olganmiz. Albatta, albatta. Sizlarni ham juda yaxshi ko'raman. Omadinglarni bersin. Mana ko'plar yoshlar, hozirgi yoshlar deb gapirishadi. Lekin men qarab turamanda, hozirgi yoshlarning ichida ham juda zo'rlari bor. Bir tan oladigan, masalan, rus tili, ingliz tilida ham gapirayotgan yoshlarimiz bor. O'sha o'zbek adabiy tilini mana sizlarga o'xshab mukammal o'rgangan yoshlarimiz bor. O'sha sizlarni olib borishlaringizdan men juda ko'p kitob o'qiganingizni sezib turaman. O'zingizlardan so'ramaganman, lekin kitobga munosabatingizni qancha o'xshaysiz. Lekin shu narsa qanaqadir sezilib turadi menga. Harakatdamiz, harakatdamiz. Sizlarga o'xshashga harakatdamiz. Shunday, shunday. Bugungi suhbatimizdan to'g'risi zavqlandim. O'zim uchun olam-olam taassurotga ega bo'ldim. Yaxshilarni yod ayladik, ustozlarni xotirladik. Aslida inson aziz, xotira muqaddas deyishadi. Shundoq ekan, o'tgan ustozlarni ruhlari shod bo'lsin. Qolgan ustozlarni esa umrlari uzoq, tanajonlari sog' bo'lsin deymiz. Rahmat.
Mustafa sizga katta rahmat. Chin yurakdan aytaman. Tashrif uchun rahmat. Borligingizdan nima deydi? Biz minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Sizlar ham sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Sizlar bilan faxrlanaman men shaxsan. Rahmat. Omon bo'ling. Demak azizlar, mana shunaqangi yaxshi bir kayfiyatda omon-omon dasturini davom ettiramiz. Bizda hozir navbat bolali uy sahifasiga. Ushbu sahifani o'tkazib yubormang, chunki bu sahifani tomosha qilganingiz zahoti ko'nglingizga bir yengillik, yuzingizga tabassum yuguradi. Shunday ekan, birgalikda beg'ubor bolajonlarimizni ajoyib video tasvirlarini tomosha qilamiz. Marhamat.